Iya, папаша. Ota. Tabriklaymiz. Qalay? Qanaqa mashina gaplashding? Ya, o'zim mashinam bor-u. Sparkmi? Ha? Dunyoga kelgan chaqaloqni birinchi chiqadigan mashinasi o'zimiz mashina bo'ladi. Bunda odam bo'lib, bunda иномарка ga chiqmaydimi? Chaqalog'i birinchi bo'lib chiqqan mashinasi o'zimizni mashina bo'ladigan bo'lsa, keyin butun umr GMdan boshi chiqmaydi, ishon. Irmi shunaqa. Ya qo'ysangchi. Kamera nechta gaplashding? Yo'q, kamera gaplashmadim. Igalingda ham iPhone bor. Chiroyli qilib ikki tomondan video olib Voy, qo'ysa bo'ladi. Bas! Deydi, ertaga boray senga. Baxtli, o'zing o'ylab ko'r, bolang katta bo'ldi deylik. Adajon, man tug'ilganimda xursand bo'lmaganmisiz? Bir dona kamera gaplasha olmaganmisiz desa, nima deysan? Ye, qo'ysangchi. Hech bo'lmasa, kallangizdan gaplashgandirsan. E, jinnimisan, qanaqa karnisonga? Роддом bo'lsa, har xil ayollar yotadi. Kallang bormi? E, bolani birinchi bo'lib qulog'iga karnay ovozi kirmaydimi? Azon emasmi? Birinchi karnay, keyin azon. Tavba. E, o'zing ham bilib bir Mikki Mauslar, ertak qahramonlarida gaplashgandirsan, bola-yu, ha? Yo'q. Shunaqa bema'ni, bekorchi narsalar ham kerak emas. E? Kecha Davronnikini ayt. Yorib yubordi, yo to'y qilib yubordi. Biz shunaqa olib chiqdi, to'rtta kamera, to'rtta karnay, ikkita 221, o'rtada Rolls Royce. E, bola boru, dunyoga kelganiga xursand. E, artistlarni aytmaysanmi? Oybek Nigora bolajonim xush kelibsan deb. E, menga qaralaring, hamma narsani bilar ekansanlar. Senlarga bitta oddiy savol. Hop. Nimaga biz rivojlanib ketmayapmiz? Ha? Nimaga ilm fanda zo'r emasmiz? Nimaga ishlab chiqarishda zo'r emasmiz? Man qayerdan bilamanmi? Chunki miyamiz faqat mana shunaqangi bekorchi, роддом da olib chiqish, dabdaba qilish, ko'z-ko'z qilish, orzu havas, mana shunaqa narsalar bilan bandmiz. Topganimizni bolalarimizni ta'limiga emas, mana shunaqangi bekorchi narsalarga sarflab yurishimiz g'alati emasmi? Bo'pti, rahmat kelganlaringga. Mikki Mauslar.